Assalomu alaykum, hurmatli Sefer va IELTS va abituriyentlar. Sizlarni biz nima? Yana sizlar bilan diydor ko'rishganimizdan xursandmiz. Mana bugun inshaalloh 2024-yil 10-iyulda abituriyentlar uchun dars o'tyapmiz. Do'stlar, bugungi mavzumiz direct and indirect speech deyiladi yoki ba'zi bir ustozlar buni quoted and reported speech ham deb ataydi do'stlar. Buni o'zi nima degan ekan? Ko'chirma va o'zlashtirma gaplar. Ko'chirma gapni o'zlashtirma gapga aylantirishning 3 xil usuli bor ekan do'stlar. Birinchisi, ya'ni darak gap shaklidagi ko'chirma gaplar, so'roq gap shaklidagi ko'chirma gaplar va buyruq gap shaklidagi ko'chirma gaplar. Shularni o'zimizga o'zlashtirishimiz kerak. Masalan, qaranglar. Darak gap shaklidagi ko'chirma gaplarni o'zlashtirma gapga aylantirayotganimizda qanday usullardan va formulalardan foydalanamiz? Eng muhim narsa do'stlar, qaranglar. Ko'chirma gapda aytilgan bosh gap va unga ergashgan gap bo'ladi do'stlar. Shu haqida gaplashamiz hozir. Daraka shaklida ko'rinishdagi ko'chirma gaplarni o'zlashtirma gapga aylantirishning ko'chirma gapni o'zlashtirma gapga aylantirganimizda agar muallif gapi, ya'ni bosh gap ikki nuqtadan oldingi gap degan, tushunarlimi? O'shani nima deb atarkanmiz? Bosh gap deb ataymiz. Ya'ni present simple zamonlarda bo'lsa yoki umuman olganda present zamonlarda bo'lsa, unda naryoda o'zlashtirma gapga aylantirayotganimizda ikkinchi qism bor-u, ergashgan qism. O'sha yerda faqat ega o'zgaradi, xolos, boshqa hech narsa o'zgarmaydi. Agar o'sha gap, xudo ko'rsatmasin, mana bu gap komil aytadi degan gap bor-ku. Mana shu gap bor-ku. Agar past zamonlarda bo'lsa, bu tomonda 3 ta narsa o'zgarib ketadi. Birinchisi ega, ikkinchisi signal so'z, uchinchisi zamon. Tushundira oldimmi? Endi pastga tushamiz. Hozir mavzu davomida sekin tushunib olasizlar. Ko'chirma gap beryapti, o'zbekcha gap. Komil aytadi. Gapning birinchi qismi, ya'ni gapning eng asosiy qismi mana shu. Bosh gap deb ataymiz shuni. Komil aytadi, men kelajakda xirurg bo'laman. Mana shu men kelajakda xirurg bo'laman degan gap bu gapning ikkinchi qismi, ya'ni ergash gap deyiladi. Tushunarlimi? Komil aytadi, nima gap ekan bu? Bosh gap. Bucha men xirurg bo'laman, bu ergash gap. Mana shu bosh gapga ko'p narsa bog'liq. Pashta ishimizning 100%. Tushunarlimi? Ketdik. O'zlashtirma gap bo'lsa, mana qarang qanday bo'ladi. Komil aytadiki, u kelajakda xirurg bo'ladi. Ha, men nima dedim boya? Mana bu narsa present simple-ku, to'g'rimi? Mana shu present simple-da bo'lsa, mana bu yerdagi men kelajakda xirurg bo'laman deb biz endi o'zlashtirishimiz kerakmi? Shunda u kelajakda xirurg bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, mana shu yerdagi men so'zi nimaga o'zgardi? U'ga o'zgarib ketdi. Faqat e'ga o'zgardi, xolos. Tushunarlimi? Hozircha siz agar tushunmayotgan bo'lsangiz, keyingi gaplarda tushuntiraman yana. Qaranglar. Mana oddiy present simple-da gap beryapman. Karim always says I will be a pilot. Karim doim shunday deb aytar ekan, men kelajakda uchuvchi bo'laman deb. Qarang. Bu ko'chirma gap, to'g'rimi shu? Endi shu gapni o'zlashtirma gap qilamiz, qarang. Karim always says that z qo'shiladi says'dan keyin, tushunarlimi? I nimaga o'zgaradi? He'ga. He will be a pilot. Mana bu o'zlashtirma gap bo'ldi do'stlar. Do'stlar, qaranglar. B'ni qaranglar, B'ni. My grandmother says I was a beautiful girl when I was young. Mening momom, ya'ni meni buvim aytadiki, men yoshligimda chiroyli qiz bo'lganman, deb tushunarlimi? Endi mana o'zlashtirma gapda my grandmother says that she was a beautiful girl when she was young. Do'stlar, mana yerda I nimaga o'zgardi? She'ga. Bu yerdagi I-chi she'ga. Nima uchun ayshiga o'zgarish kerak ustoz desangiz, chunki qoida bor mana. Pastda ko'rsataman. Zamonlar almashinuviga ham qoida bor. Present simple past simple, past simple past perfect, future simple in the past-ga, ya'ni will shall nimaga o'zgaradi? Would should-ga. Present continuous past continuous-ga bitta zamon pastga tushirib qo'yaveramiz. Tushunarlimi? Qarang mana. Can bo'lsa could-ga, may bo'lsa might-ga, am is are able to bo'lsa was were able to-ga. Tushunarlimi? Endi egalar bilan do bo'lsa did-ga, did bo'lsa heddanga, ay bo'lsa nimaga o'zgarar ekan? Hishiga, it bo'lsa itga, we bo'lsa-chi? Zega, this bo'lsa zetga, this bo'lsa zeusga, set told bo'lsa joy almashtiradi. Gapdagi signal so'zlar ham o'zgarib ketadi. Agar u o'sha bosh gap o'tgan zamonda bo'lsa, hozir biz faqat uni hozirgi oddiy zamonda ko'ryapmiz. Tushunarlimi? This zetga mana tomorrow the following dega, yesterday-chi? The day before-ga. Might might have done-ga o'zgaradi. Would-chi? Would have done-ga. Yet up till-ga, tonight that night-ga. Last bir balo bo'lsa the bir balo yerga o'zgaradi yoki before-ga. Tushunarlimi? Tepaga chiqamiz, qaranglar. Ana endi salgina tushunarli bo'ldi sizlarga.
Qarang, mana bu birinchi gap present perfectda berilgan-a, lekin presentda zamonda berilgan. Shuning uchun ham bu yerda nima o'zgaradi? Faqatgina iga o'zgaradi. An inventor has said, bitta kashfiyot shunday deb aytdiki, an innovation is a new thing. Yangilik bu, ya'ni an innovation nima degani? Innovatsiya bu yangi narsa deyapti. Tushundingizmi? An inventor has said that an innovation is a new thing. Do'stlar, it itga o'zgarganligi uchun innovation so'zi o'zgarmaydi. Tushunarlimi? Ko'chirma gapni o'zlashtirma gapga aylantirayotganimizda, agar muallif gapi ko'chirma gap, ya'ni birinchisi komil aytadi degan gap, past simple, past continuous, past perfect continuous zamonlarda berilsa yoki umumiy holatda past zamonlarda berilsa, ha? Ya'ni mana karim says bor-ku, birinchi gap. Karim said bo'lsa deyapti, agar. Tushunarlimi? Yoki karim was saying bo'lsa deyapti. Yoki karim headset bo'lsa deyapti. Tushunarlimi? O'tgan zaman zamonlarda bo'lsa, u holda undan keyin kelgan gapda, ya'ni ikkinchi gapni agar past simple bo'lsa, past perfectga va hokazo almashtiramiz. Present simple bo'lsa, past simplega, past simple bo'lsa, past perfect. Вообще hamma narsa o'zgarib ketadi. Egadan tortib, общий, mana ega, signal so'z, zamon almashib ketadi. Tushunarlimi ketdik? Gapni ko'ramiz endi, qarang. Salim said, we worked hard yesterday. Qarang, we nima? Birinchi narsa. Worked ikkinchi, yesterday uchinchi. O'zgartirishimiz kerak bo'lgan. Ko'chirma gap berdi. Endi o'zlashtiramiz shuni. Salim said that. We nima o'zgaradi? Z-ga. They had worked. Past simple nima o'zgardi? Past perfectga. Hard turdi joyida. Yesterday nima o'zgardi? Today before-ga. Mana o'zlashtirma gap shuni yasalar. Tushunarlimi? Nima o'zgarganini ko'rdingizmi? Past simple nima o'zgardi? Past perfectga. U qoidada bormidi? Bor edi kan ish mana. Past simple nima o'zgardi? Past perfectga. Yesterday-chi? Yesterday nima o'zgardi? The day before-ga. We nima o'zgardi? We. Z-ga. Ko'rdingizlarmi? Hammasi qoida bo'yicha. Qayerdandir nimadir olib keldimmi? Yo'q. Maydalab chaynab pishirtirilgan, do'stlar. Tushunarlimi? Iltimos qoidasini yodlanglar. Uchta savol tusha shundan. Ko'chirma va o'zlashtirma gapdan. Nick said to his father. Nick otasiga shunday dedi. Children are playing now. Bu ko'chirma gap. Nick told his father, children were playing then. Nimaga? Chunki present continuous nimaga o'zgaradi? Past continuousga. Now-chi then-ga o'zgaradi. Tushunarlimi? My mother said we shall go to the theater tomorrow. Mening onam shunday dediki, biz ertaga nima? Teatrga boramiz deb aytdi. My mother said that. Qarang, said-dan keyin nima qo'shilyapti? Z qo'shiladi. They would go to the theater the next day. Tomorrow so'zi nimaga o'zgardi? The next day-ga. We-chi? They-ga. We shall go-chi? Would go-ga. Qoidaga bo'ysunmaydigan holat. Agar past simple yil, past simple-da yil qatnashsa, yil qatnashganligi uchun past simple past perfect-ga o'zgarmaydi, o'z holicha qoladi. Tushunarlimi mana? Past simple, past perfect shaklda agar gapda yillar ishtirok etsa, gapning zamoni o'zgarmaydi. Gapda yillar, sonli yillar qatnashganligi sababli past simple qoida bo'yicha past perfectga o'zgarmaydi. Tushunarlimi mana? Shahnoza said I was born in 1991. Shahnoza aytdiki, men 1991 yilda tug'ilganman. O'zbekcha qilib tarjima qilib beraman. Shahnoza said that she was born in 1991. Shahnoza aytdiki, u 1991 yilda tug'ilganligini. Tushunarlimi? Hozir bu yerda nima o'zgardi xolos? I bilan shini o'zgartirdik, qolgan narsa joyida qoldi, do'stlar. Tushunarlimi? Yil qatnashganligi uchun. So'roq shakliga keldik, do'stlar. Ko'chirma va o'zlashtirma gapning so'roq shakli, do'stlar, mana. Interrogative form. So'roq shaklidagi ko'chirma gaplarni o'zlashtirma gapga aylantirishning ikkita usuli bor, do'stlar. Birinchisi whether, ikkinchisi if. Gapda nimalar o'zgaradi? Shu haqida gaplashamiz, 5 ta qoida. Virgul va qo'shtirnoqlar olib tashlanadi. Z bog'lovchisi ham tushib qoladi. Ko'chirma gapdagi so'roq gap o'zlashtirma gapga darak gap shaklida o'tadi. Whether so'zlarini ishlatamiz. So'roq belgisi ham tushib qoladi. Say yoki tell kabi fe'llar o'zlashtirma gapda ask yoki inquire yoki require fe'llarga o'zgaradi. Ask so'ramoq, inquire talab qilmoq, so'ramoq, require talab qilmoq, so'ramoq. So'roq gaplarining ikki xil turi mavjud. Ha yoki yo'q, yes no javob berish mumkin bo'lgan gaplar. Bunday gaplarni o'zlashtirma gapga o'zgartirayotganimizda if mi yoki whether mi yo'qmi degan so'zlardan foydalanamiz. Qarang.
teacher asks the people. Dostlar qaysi zamonda? Present simple'da. Demak bu yerda nima o'zgaradi? O'zlashtirmaga o'tayotganda faqatgina ega o'zgaradi. Zamon o'zgaradimi? Signal so'zlarchi? Yo'q. Mana shu gapchaga bog'liq do'stlar, ko'p narsa. Shuning uchun e'tiborliroq bo'linglar. Xo'pmi? O'qituvchi o'quvchilardan so'radi. Dars uchun tayyormisiz? Ko'chirma gap. The teacher asks the people if they are ready for the lesson. O'zlashtirma gap. Do'stlar qaranglar. You so'zi nima o'zgardi? Z-ga. If'ni o'rtaga qo'shib yubordik. Mana bu yerda aytdik. Mana bu yerda so'roq bo'lgan gap, ergash gap. Mana bu yerga nima o'tadi dedik? Darak bu, darak gap ko'rinishi o'tadi dedik. Tushunaringmi? O'qituvchi o'quvchilardan so'radi, ularning darsga tayyorligini deyapti. A people ask the teacher, nima zamonda? Past simple'da, uji bo'ldi, pishdi degan. O'quvchi o'qituvchidan so'radi, may I come in? Kirsam maylimi dedi. A people ask the teacher if he yoki she may nimaga o'zgardi? Might come in. Tushunaringmi? Agar signal so'z bo'lganda, signal so'z ham o'zgarib ketardi. Ikkinchi turi to'liq javob talab qilinadigan so'roq gaplar. Qarang, bunda bu gaplarda if, whether ishlatilmaydi. Qarang. David always asks. David har doim so'raydi. Where is Tom? Tom qayerdaligini. David always asks me where Tom is. Nimaga? Chunki mana yerda so'roq bu yoqqa darak gap ko'rinishida o'tish kerak. Sherali, tushunarlimi? David doim mendan so'raydi Tomning qayerdaligini. Bu yerdachi David doim so'raydi Tom qayerda deb. Tushunarlimi? I asked Nigora when did you go shopping? When did you do shopping? Ko'chirma gap. I asked Nigora when she had done shopping. Nimaga? Chunki mana bu nimada? Past simple'da. Buni nimaga o'zgartiramiz? Past perfect'ga. Hammasini nima qilishimiz kerak? Yodlab kelishimiz kerak do'stlar. B'ni qarang. Who writes these letters? She asked. Ko'chirma gap. Who asked? She asked who wrote those letters. Mana bu writes present simple bu yoqqa past simple this chizi those'ga. Tushunaringmi? Imperative form. Buyruq gaplar do'stlar. Buyruq gap shaklidagi gaplarni, ya'ni ko'chirma gaplarni o'zlashtirma gapga aylantirayotganimizda do'stlar ko'chirma gapni o'zlashtirma gapga aylantirayotganimizda ko'chirma gapda buyruq berilgan fe'l, masalan open the book bor-u, open so'zini oldidan o'zlashtirmaga o'tayotganda to qo'shamiz. Mock degani. Bu yerda maqsadida degan ma'noda keladi. Agar mana shu don't bilan kelgan bo'lsa, don't open your book bo'lsa, unda not to plus verb bilan o'zlashtirma gapga aylantiramiz. Tushunarlimi? Qarang, bu kabi gaplarda agar gapda plus so'zi bo'lsa, o'zlashtirma gapda uni tushirib qoldiramiz. Ordered buyurdi, commanded buyurdi, threatened tahdid qildi, asked so'radi, suggested taklif qildi, offered taklif qildi, requested talab qildi, insisted talab qildi do'stlar. Mana gaplar. Stay in bed for a few days, the doctor said to me. Mana bu qaysi zamonda? Past simple'da. Tamom degan uji. Zamonlar o'zgarib ketadi. The doctor told me, nima bo'ladi? Stayni oldidan to stay in bed for a few days. Stop smoking, my father said to me yesterday. My father told me to stop smoking the day before. Tushunarlimi? Savollar bormi shu yerda? So, do'kon yordamchisi aytyapti. The clerk said, please don't take your keys with you when you are going away. Do'kon yordamchisi aytyapti, iltimos, kalitlarni o'zing bilan olib ketib qo'yma, qachonki uyga ketayotganingda dedi. The clerk asked me not to take my keys with me when I was going away. Don't take bo'ldi-ku, shunda nima bo'ladi? Not to take. Tushunarlimi? Men tepada qoidada aytdim. Can you open the door for me, Tom? Anna asked. Anna asked Tom to open the door for her. Tushunarlimi? Mana shu yerda do'stlar, direct va indirect ana nima? Mavzumiz o'z nihoyasiga yetadi inshaalloh. Bu bo'yicha uygulamasi berganman. Qizil merfi va ko'k merfida. Inshaalloh bu mavzularni bajarib qo'yasiz. Agar sizga qandaydir jihatdan yoki qaysidir test ishlatganingizda foydali bo'lgan bo'lsa, mana shu tushuntirishlarimiz nasib bo'lsa keyingi videolarimizni ham miriqib tomosha qilishda davom eting. Xudo xolasa. Abituriyentlar, nafaqat abituriyent, balki ingliz tili grammatikasi o'rganayotgan yoshlarga juda ham foydali bo'ladi. Uyga vasfa do'stlar bundan bo'ladi. Ko'k merfidan, ya'ni mana bu merfidan do'stlar 47-chi mavzudan do'stlar 52-chi mavzugacha bo'ladi. Tushunarlimi? Rahmat, salomat bo'linglar. Sizlar bilan diydor ko'rishguncha xayr. O'zingizni ehtiyot qiling, doim kulib yuring. We
are dead to rights, born and raised. We are thick and thin till our last days. So hold me close and I'll surrender to your heart. You know how to give and how to take. You see every heart.